Go'sht yeyish bo'yicha ikkinchi o'rinda turadi Qashqadaryolar, bilasizlar. Birinchi o'rinda bo'ri, keyin Qashqadaryolar. Mana shogirdlar, ukalarimiz chiqib kelishdi. Men juda ham bir boshqacha tuyg'ularni his qilyapman hozir. Bir paytlar rahmatli ustozimiz Hojiboy aka, Hojiboyev mana shu katta sahnada konsert qo'yganlarida men talaba edim. Talaba paytim edi. Shu bilet olishga pul yo'q. Orqadan familiyamizni ustozimiz Mamurakaga aytib yozdirib, chirib mana shu burchaklardan, u tepada alohida joylar bor bilet olmaganlarga. O'sha joylardan kuzatib, ko'rib shu ustozlardan o'rganganmiz. Ilohim ustozimizni ruhlari shod bo'lsin. Ustozlarimizga ming rahmat. Mana shu yerda mening ustozim ajoyib pedagog. Bu insonni men navara shogirdlarimga, bu insonni O'zbekistonni juda ko'p qiziqchilari deyarli 99% o'ziga ustoz deb biladi biz ajoyib ustozimiz. Mamur aka Umarov ham o'tirib turar ustozimiz. Qaytdilar. Ustoz, yetamisiz? Chiroyli qarshi chaqirib qo'ygan ustozimiz Mamur aka Umarov san'at institutida dars beradilar. Shu inson bilan tanishganimga 12 yil bo'pti. Qarshi chaqirib qo'yinglar, rahmat, omon bo'lsinlar, rahmat. Ustozlarga rahmat, salomat bo'lsinlar. Men mana shu yerda ota-onam ham o'tirishibdi. Men masalan haligi pul topmasdan, hali ijodimiz hali rivojlanmasdan institut bitirib olib, bekor yurganmizda. O'sha paytda masalan dadam, onam bu yoqqa kel, yig'ishtiray, artist bo'lib nima bo'larding? Mana menga boshqa ish qil, o'xshamasa deganda balki bu kunlarni ko'rmagan bo'lardim. Mana shu sabr bilan farzandimiz ijod qilyapti, harakat qilyapti, mehnat qilyapti deb hamisha sabr bilan duoda turgan mana otamlarga, onamlarga ham ming rahmat. Ota-onam ham shu yerda o'tirishdi. Mana otamlar, onamlar sağ olun, sizlere rahmet. Anacanım, atacanım, sağ olasılar. Bana yanlarda farzatlarım, umur yoldaşım oturup da ailevi, birinci katar. Çiğitir ağlar, nasıl kıp kaldı. Hakiki muhlisler ortadan yapayım kapıda. Rahmet. Anacan rahmet, umur yoldaşım. Selamet olayla, rahmet. Rahmet, sizlere hem rahmet, rahmet. Rahmat. Futbolni ko'rdinglarmi? Zo'r bo'ldi. Shimoliy Koreyani enasi ko'rsatib qo'ydi-yu. Paxtakorni o'zidan shu taksiga chiqarib yubordi. Lekin o'yinni boshlanishiga tushunmadim men. 1-0dan boshlandimi? Shot deyodi, 1-0 da. Bitta golni ana qilib keyin chiqdi bular menimcha. Ularga bitta gol berib qo'yib keyin chiqdi. Mana biz futbolchilar ham o'ynaymiz. Endi yana yutqizsa kerak, boshda urg'izib qo'yibdi 1-0. Nimaligi chiqmasdan oldin urg'izib qo'yibdi stadionga. Rostanda 1-0 dan o'yin boshlandi. Endi bo'lmoqdi deb tursak, mana shu boshlanib ketib qoldi-yu, birinchi Sergey urdimi? Kalla bilan yurib ketdi. Undan keyin Genrix chiqdi. Genrix o'zi kalmishda yana boshda o'ynashdi, xohlamasimik. U kishiga bosh bilan urush yoqmasmiş. Unga oyoq bilan bunday turib, mana qilib qo'ydi. Shop etib kirib ketdi-da. Undan keyin Odil Ahmedov urdi, 3-1 bo'lib ketdi. Mana bundan keyin o'yinim 3-1 bo'ldi. Haligi Yaman bilan o'ynagan o'yinim 3-1 bo'ldi. Mana biz o'yinchilar ham o'ynasa bo'ladi. Lekin bizning futbolchilarimiz yaxshi o'ynaydi. O'rta Osiyoda mana men degan futbolchilardan yaxshi o'ynaydi. Lekin arablar bilan o'yin o'ynash qiyin-da. Ular bitta gol urmasa bo'ldi, hammasi yotib oladi. Bittasi oyog'ini ushlab yotadi, bittasi biqini ushlab yotadi, boshini tutib yotadi. Narada tirnak yuragini ushlab yotmaydi. Gol urib olgan o'yinni cho'zish kerak. Hammasi yotib oladi. G'irromlik-da bu. Biz futbolchilar kelib turinglar, biz ham jahon chempionatiga boraylik. Iltimos. Turinglar, iltimos. 11 kishi ham yotasizlarmi, insof bilan-da endi. Turinglar, iltimos, o'ynaylik.
Desa, ha, 90 minut o'tsin, keyin o'ynaveramiz keyin. O'yinni cho'zishga harakat qiladi. Bitta gol urvasa, shuncha odam kasal bo'lib qolish mumkin emas endi. Bu yoqda hujumchi oyog'ini ushlab yotibdi. Bu yoqda yana bittasi belini ushlab yotibdi. Narayoqda bittasi qon topshiryapti. Bittasini ustimasini o'lchashyapti narayoqda. Bittasi davleniyasi ko'tarilib ketgan. O'zi issiqda joydan kelganda yana issiq yoqmasmish bularga. Turinglar, bu mashin pritis bo'lib qolgan. Darvozabonni ko'rsangiz, hali varataga kapelnisini ilib qo'yib. Darvozabonga disol quyyapti bu odam. Shtangasiga nima ilib qo'ygan uni? Kapelnisini ilib qo'yib, qon quyib unaqa quyishyapti. Ular bilan o'yna bo'ladimi? 90 minut palakiliki bo'lib ketadi ustadan. Biz o'yinchilar nerv qilib, asabiylashib,